Assalamu alaikum, hürmetli faydalanıcılar. Bugünkü dersimizde sizlerle Microsoft Office 2013 dasturlar majmuasının Word 2013 dasturunu işe tushirish usullarini ko'rib chiqamiz. Word 2013 dasturunu işe tushirish 3 usulda amalga oshiriladi. 1-chi usul. Plus tugmasini bosing va Save program menyusini oching. Paydo bo'lgan menyudan Microsoft Office 2013 bo'limini tanlang. Dastur yorliqlari ro'yxatidan Word 2013 yorlig'iga bosing. Dastur interfeysini ishga tushirish uchun Novaya dokument yorlig'iga bosing. Bu birinchi usul. Ikkinchi usul. Pulch tugmasini bosing va masalalar panelida joylashgan Word 2013 piktogrammasiga sichqonchaning chap tugmasini bir marta bosish orqali dasturni ishga tushiring. Bu ikkinchi usul. Uchinchi usul. Windows stolida joylashgan Word 2013 yorlig'iga sichqonchaning chap tugmasini 2 marta bosish orqali dasturni ishga tushiring. Shu tariqa 3 usul natijasida ham ushbu ko'rinishdagi Microsoft Word dasturi ekranda paydo bo'ladi. Word 2013 dasturi ishga tushirilganda uning ekranda aks etgan interfeysida ishchi maydoni va boshqarish paneli namoyon bo'ladi. Boshqarish paneli sarlavha satri, menyular satri, uskunalar tasmasi va holatlar satridan iborat. Sarlavha satrida ishlanayotgan hujjatning va Word dasturining nomi aks etadi. Agar hujjatga nom bermagan bo'lsangiz, sarlavha satrida dokument bir, ya'ni hujjat bir nomi ekranda aks etadi. Sarlavha satrining chap tomonida tezkor murojaat paneli joylashgan. Bu panel orqali siz dasturga tezkor murojaat qilishingiz mumkin. Agar siz tezkor buyruqlar safini kengaytirmoqchi bo'lsangiz, quyidagi tugmani bosing va paydo bo'lgan menyulardan o'zingizga kerakli buyruqlardan foydalaning. Sarlavha satrining o'ng tomonida esa oynaning boshqarish tugmalari joylashgan. Bular: Spravka, Microsoft Word 2013 haqida ma'lumot, Parametr отображения ленты, menyular satri va uskunalar tasmasini berkitish yoki ko'rsatish, Svernut, oynani topshiriqlar paneliga topshirish, Svernut va okno, oynani kichiklashtirish, Zakrit, oynani yoki dasturni yopish. Sarlavha satrining tagida dasturning menyu satri joylashgan. Menyu satri bir necha bandlardan iborat bo'lib, ulardagi buyruq va funksiyalar o'zaro bajariladigan vazifa hamda amallarga mos ravishda guruhlarga bo'lingan. Ushbu menyu satridan foydalanib, matn protsessori bilan ishlashda qulaylik yaratadi. Holatlar satri foydalanuvchiga joriy sahifa hujjatdagi jami sahifalar soni, hujjatdagi ortografik xatolarni, yozish tili, hujjat ko'rinishi va hujjat masshtablari haqida ma'lumot beradi. Menyu satrining chap tarafida fayl menyusi joylashgan. Bu menyuda joriy hujjat haqida ma'lumot, yangi hujjat yaratish, saqlangan hujjatni ochish, hujjatni saqlash, hujjatni boshqa nom bilan saqlash, hujjatni chop etish, hujjatni elektron pochta orqali jo'natish, hujjat turini o'zgartirish va joriy hujjatni yopish kabi imkoniyatlari mavjud. Главное менюсы. Bu menyu foydalanuvchilar eng ko'p foydalanadigan menyulardan biridir. Bu menyu orqali siz matndan nusxa olish, nusxalangan matnni hosil qilish, belgilangan joyni kesish, yozuv sheriftini o'zgartirish, unga rang berish, matnni quyuq rangda yozish, qo'l yozma shaklda yozish, ostiga chizib yozish, satrlar orasidagi masofani tanlash, talab qilingan so'zni hujjatdan qidirish, topilgan so'zni boshqa so'zlar bilan almashtirish, matnni yoki obyektni ajratib ko'rsatish kabi buyruqlardan foydalanishingiz mumkin. Vistavka menyusi. Bu menyu orqali siz tayyor titul sahifalardan foydalanishda, yangi sahifa joylashtirishda yoki sahifalarni ajratishda hujjatga jadval, rasm, shakl, diagramma yoki ekran surati, ofis uchun ilova, internetdan video joylashtirish mumkin. Bundan tashqari siz gipir murojaat hujjatga eslatma qo'yish, hujjatga kalar titullar joylashtirish, hujjatni belgilash, hujjat vaqt va kuni qo'yish, formulalarni va belgilarni kiritishda foydalanishingiz mumkin. Dizayn menyusi. Bu menyuda guruhlarga ajratilgan holda tasvirlangan. Bu menyuda matnning dizaynini, unga turli o'zgartirishlar kiritishni,
joriy holatini va unga turli qo'shimcha va eskizni kiritish va matnni turli shrift va ranglardan foydalanish imkonini beradi. Bu menyu yordamida foydalanuvchi yaratilgan hujjatni chiroyli va ko'rkam qilish imkoniyatiga egadir. Razmetka stranitsi menyusida joriy ishlanayotgan hujjatga o'zgartirishlar kiritish, ya'ni sahifa va abzas parametrlarini o'rnatish, hujjatga qo'yilgan obyektning o'rnini o'zgartirish, belgilangan obyektni burish yoki qaytarish kabi buyruqlarni bajarishingiz mumkin. Filki menyusida siz hujjatga mundarija, sahifaga izoh, hujjatdan joylashgan rasmga yoki jadvalga nom berishingiz mumkin. Rasilki bu menyuda siz konvert va etiketka yaratishingiz mumkin. Yaratilgan konvertni chop qilishingiz yoki belgilangan maqsadda foydalanishingiz ham mumkin. Retenzirvinni menyusi hujjatdagi orfografiya xatolarini, matnni boshqa tilga tarjima qilishni va boshqa imkoniyatlari mavjud bo'lgan menyulardan biridir. Vik menyusi bu menyuda hujjatni ko'rinishi, jumladan oddiy ko'rinishda, veb shaklida, sahifa shaklida va tahlillar shaklida chizg'ich hosil qilish yoki berkitish, hujjatni masshtablash yoki yangi oyna yaratish, ochiq turgan oynalarni tartibga solish kabi yoki ikkiga ajratish, boshqa ochiq turgan hujjat oynasiga o'tish kabi imkoniyatlardan foydalanishingiz mumkin. Word 2013 dasturida hujjatni yaratish va tahlil qilish jarayonida qo'shimcha menyular paydo bo'lishi mumkin. Agar siz hujjatga jadval joylashtirsangiz, menyu satrida ikkita qo'shimcha menyu paydo bo'ladi. Bular konstruktor va maket menyularidir. Konstruktor menyusi 3 guruhni o'z ichiga oladi. Bu menyu yordamida jadval nomini ko'rsatuvchi satrda, birinchi va oxirgi ustunlarda, natija ko'rsatuvchi satrda, ustunlar va satrlar ketma-ketligida maxsus parametrlardan foydalanishingiz. Undan tashqari yaratilayotgan jadvalga avval yaratilgan usullardan birini qo'llashingiz mumkin hamda belgilangan kataklarni istalgan rangdan foydalanib ajratib ko'rsatishingiz mumkin. Maket menyusi. Bu menyuda jadval kataklarini yashirish va aks ettirish, jadvalga satr yoki ustunlar qo'shish yoki o'chirish, jadval kataklarini birlashtirish yoki ajratish, kataklar o'lchamini tanlash va jadvalning belgilangan kataklaridagi matnlarni tekislash imkonini beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.